Faqat bir kun, 11 iyul shanba kuni Ideyaning O'zbekistondagi barcha filiallarida texnikalar ro'yxatiga 99 ming so'mdan bo'ladi. O'tgan safar ulgurmaganlar uchun yana bir kun inverter konditsionerlari ham oyiga 99 ming so'mdan va juda katta sovutgichlar ham oyiga 99 ming so'mdan. Faqat bir kun, 11 iyul shanba kuni chillaning eng katta aksiyasiga keling. Ayniqsa chillada konditsionerlarni oyiga 99 ming so'mdan oling. Qayerda deysizmi? Barcha viloyatlarda kommentariyaga shahringizni yozing va biz manzilni beramiz yoki mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling, tushuntirib beramiz. 50 mingdan ko'p texnikalar, inverter, зима-лето konditsionerlar, katta ikki kamerali sovutgichlar, smartfonlar, 43 smart TVlar, gaz plitalar oyigatiga 99 ming so'mdan bo'lib ketdi. Hammasi rost. Bunaqasi faqat Ideya do'konida bo'ladi. Faqat bir kun, 11 iyul shanba kuni Ideyaning O'zbekistondagi barcha filiallarida texnikalar ro'yxatiga 99 ming so'mdan. Ertalabdan yugurib kelasiz, aniq bunaqa issiqda konditsioner срочно olmasangiz bo'lmaydi. Chillada hozir hammaga kerak зима-лето 12 Premier inverter konditsioneri atigi 99 ming so'mdan oyiga. Tasavvur qiling, 100 ming so'm ham emas oyiga. Bu narx bozorchilar ham yig'laydi, chunki bozorda ham, skladlarda ham yo'q bu narx. Bir kun 9, 12, 18, 24 larga ham har xil aksiyalar bor. Sifatli va katta ikki kamerali Koning sovutgichi 3 xil rangda, oq, стальной va qora ham atigi 99 ming so'mdan. Cleo barcha ranglarda ham oyiga 99 ming so'mdan. Yangiliklarga tayyormisiz? Honor X7 da oyiga 99 ming so'm, Samsung Galaxy A17 barcha ranglarda 99 ming so'mdan. Bu ham kamlik qilsa, Redmi Note 14 ham, ana bo'lmasa Honor X6c ham oyiga 99 ming so'mdan. Arzonligini qaranglar, butun oilangiz yangi telefon olib beradigan kun keldi. Arzon joyda ovorasiz buni ko'rib. Zalga, oshxonaga yoki yotoqxonaga 43 smart TVga 99 ming so'mdan. Kattalarichi desangiz, 55, 65, 75 taliklari ham alohida aksiyalar. Faqat bir kun bo'ladi. Keling. Arzonga zo'r gaz plita kerakmi? Sifatli va chiroyli Artel plitalari yoki Shivaki ham bir kun 99 ming so'mdan. Hamma gaz plitalariga boshqa aksiyalar ham bor. Kullerlar, changyutgichlar, mini pech, микроволновка lar, hammasiga aksiya bor. 6 kilogrammlik avtomat Premier kir yuvish mashinasi, u ham oyigatiga 99 ming so'mdan. Boshqa modellarga ham bir kun aksiya bor. LG, Samsung, Midealarga ham aksiyalar bor. Kelayotgan shanba kuni faqat bir kun, 11 iyul kelish kerak va ulgurib qolish kerak. Ulgursangiz, yaqinlaringiz va qarindoshlaringiz bilan siz ham keling. Shoshiling. Barcha do'konlar ertalab 9:00 da ochiladi va so'nggi mijozgacha ishlaydi. Tovarlar juda ko'p, lekin ularning soni cheklangan. Nasib qilsa, siz ham olasiz. Sizni 11 iyul kunlari Ideyaning O'zbekistondagi barcha do'konlarida kutib qolamiz.